Va kalkidokkanlar. Man kimlar rasmga tushdim bilasanmi? Kim bilan? Vandam Sobirov bilan tushdim. Qani? Tentakchan bilan tushdim. Ha, bo'lmabdi bu jo'ra. Nimaga? Ha, qara, bir tiyinga olmagansan. Mensimay tushgan-ku. Insa qotiribdi-yu, вообще insa qotirib yuborgan. Nedavol bashara qara. Qandaysan, yaxshimisan? Nima edi isming? Bardammi, Malhammi, nima? Hamdam. Hamdamsan, zvezda bo'lib qolibsan-da, ukam, ha? Sen o'zingcha bo'lib qolibsan-da. Nimaga tinchlikmi? Nima sen rasmga odamni mensimasdan tushgansan? Normal tushganmiz-ku. Qayog'i normal, basharangni qara. Sen bunday kulib tush jo'ra. Xo'p. Iloji bormi? Bor, Yo, bor. Pullimi shu? Yo'q, bo'ldi. Ha, bu sochni oldirmabsan-ku hali ham. Bir pul tashlab ketaymi, oldirasanmi? Yo'q. Davay jo'ra. Rahmat. Ha, kalkidon bashara. Qara, mana bechara mendan xijolat bo'lib kulib rasmga tushdi. Endi bo'lar, ha? Endi vapshi bo'lmaydi jo'ra. Sani ustingdan kulib tashlagan. U Hamdammi, Vandammi kim bo'lsa? Sen qaytib borganingcha izvassa qilib tushgan jo'ra, ustingdan kulgan nagli. Nagli kulibdi-yu, Bobur. O'chir! O'chir! Nima edi isming sani? Shaxtamiding, kimiding? Hamdam aka, Hamdam. Ya Hamdam kim bo'lsang hamda, sen uka nima sizlarni kim o'zgartiryapti? Pulmi yoki muxlislarmi? Nima bo'ldi yana aka? Tinchlikmi? Nima bo'ldi, nima bo'ldi? Qara rasmga qanaqa tushgansan? Odamni izvassa qilib tushganmisan, odamni ustida kulganday bo'libsan. Kulib tushdi deysiz-ku, aka, kulib tushdi deysiz-ku. Yana nima xohlaysiz aka? Ey, Bitta video qilib ber. Jo'ralarimga ko'rsataman. bo'ldimi? Ha? Bering. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz muxlislar. Bugun meni yonimga studiyaga o'zimni radnoyim, o'zimni bratim kelganlar. Mana Bobur akam. Akajon, xursandman kelganingizdan. Xush kelibsiz aka. Kelib turing aka. Davay. Rahmat aka. Bo'ldi. Ey! Sarson. Tiriningdan ha. Voy. Yana keldingizmi? Tinchlikmi? Nima bo'ldi yana? Nima bo'ldi yana, nima bo'ldi yana? Sen videoda nima degansan? Nima deganman? Nima deganman? Radnoyim degansan. Biz qanaqasiga radnoy bo'lamiz?